Avvalambor, assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar va haqsori qo'y ishqibozlari, Aslbek o'z kanali ashaddiy muxlislari. Barchangizga xayrli kech deymiz do'stlar. Havas qilganlar uchun, tomosha uchun sizlarga Tojikistonni toza qonli simjun paroda bo'g'oz sololarimizni tomoshaga sizlarni e'tiborlarga havola etib boryapmiz. Agarda havas qilganlar bo'lsa, bizni ham xonadonda mana shunday qo'ylardan 200 ta, 300 ta boqishli nasib qilsin degan akalarimizdan bir dona like bosib, obuna bo'lib kanalimizni qo'llab-quvvatlasalar ham biz juda ham xursand bo'lardik azizlar. Va albatta sizlarga biz chiroyli videolar, ma'lumotli videolar va bundan-da zo'r-zo'r qo'ylarni olib kelib chiqarishda va xalqimizga ulashishda biz to'xtamaymiz azizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, asosiy so'zingizni ehtiyot qiling va albatta sizni ham xonadoningizda mana shunday qo'ylardan eng kamida 500 ta, 1000 tadan boqishli nasib qilsin deb qolamiz azizlar. Bizni kuzatishda davom eting. Biz keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz. O'zingizni ehtiyot qiling.